Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Tez, tez yur. Bo'ldi, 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 bo'ldi. O'rtoq, men mashina oldim. Bu o'zi darmet bo'zi, pulni qayerdan olgan ekan, a? Hayronman. Zo'r bo'pti, o'rtoq. Yo, o'rtoq, mashina oldingmi? E, zo'ru, o'rtog'im. Ha, shuni oldim-da. O'rtoq. Va, zo'r ekan, zo'r ekan. Va! Necha pulga tushdi, o'rtoq? 7000 ga oldim, jigar. Va, o'rtoq, buyursin, buyursin menga ham. Nasib qilsin, o'rtoq. Xudo xohlasa olasan, jigar, xursand. Xursand bo'lishga xursand bo'ldim-u. Lekin shu orqam yonyapti, o'rtoq. Nega xursand bo'lmaysan, o'rtoq? Men seni oldinga xursand bo'lib ketman. Havas qilish o'rniga nima, men ustimdan kulyapsanmi, nima? Ko'rolmayapsanmi? Ko'tim yonyapti deysan. Nima odamsan нахуй, tush нахуй mashinadan, заебал нахуй. O, beparasat, подогрев сиденье ngni o'chir, подогрев ingni, orqam yonyapti axir. E, bo'ldi, bo'ldi.